Assalomu alaykum. Men Mo'minjon Abduraimov bo'laman. Delphi va Object Pascal'da sudlash asoslari video darslarining 2-qismiga xush kelibsiz. Bugungi video darsimizda siz bilan Delphi'da sudlash asoslarini o'rganishga harakat qilamiz. Demak, boshladik. Agenda, ya'ni Delphi'da sudlash tilini o'rganish rejasi. Pascal va Delphi asoslarini o'rganib chiqamiz, ya'ni asosiy operatorlardan foydalanishni va hokazo. Keyin Delphi'da sudlashning zamonaviy imkoniyatlari haqida gaplashamiz va ularni amalda qo'llab ko'rishga harakat qilamiz. Mukammal PPL, AM, RTL, VCL, Atomax frameworklarda ishlashni o'rganamiz. PPL bu Parallel Programming Library, AM Anonymous metodlar, RTL esa Runtime Library'lar, bu hokazo. Bu video darsimizda siz bilan bir qancha Delphi demolaridan foydalanamiz, ya'ni mana shu video darsi uchun ishlab chiqilgan dasturlardan shu dasturlar asosida Delphi dasturlash asoslarini o'rganishga harakat qilamiz. Bu Delphi demolarni quyidagi havoladan yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Delphi dasturlash tili va bugungi kun Delphi dasturlash tili Object Pascal deb ham tanilgan aktiv va juda mashhur tillardan biri, top 10 talikka kiruvchi til. Yangi imkoniyatlar doimo qo'shib kelmoqda. Hozirda Object Pascal kompilyatorlari soni 6 ta. Bular Win32, Win64, OSX, iOS simulyatori, iOS, Android. Yaqinda, ya'ni mart oyida Delphi'ning yangi versiyasi ishlab chiqiladi. O'shanda Linux operatsion sistemasi uchun ham dastur tuzish imkoniyati mavjud bo'ladi. Umuman oddiy dastur emas, butun bir katta enterprise darajasidagi dasturlar tuzish imkoniyati bo'ladi. Ya'ni interface database tizimi ham Linux uchun ishlab chiqilmoqda. Bu barcha Object Pascal kompilyatorlari, ya'ni ARM kompilyatorlari LLVM arxitekturasi asosida qurilgan. Delphi dasturlash tili 4-ta sanada 1983 yil Turbo Pascal ishlab chiqildi, ya'ni bu Pascalning eng zo'r, eng mashhur bo'lgan kompilyatorlardan biri desak bo'ladi. Aynan shu Turbo Pascal asosida hozirda juda mashhur bo'lgan dasturlarning o'zaklari ishlab chiqilgan, operatsion tizimlar ham yozilgan. 1995 yili birinchi Object Pascal, ya'ni Delphi ommaga taqdim qilingan. Aynan shu yilda juda ko'plab dasturlash tillari ishlab chiqilgan, masalan Java, PHP va hokazo. 2009 yili Object Pascalni juda yangi imkoniyatlarga ega bo'lgan versiyasi ishlab chiqildi. 2013 yili Object Pascal ARM kompilyatorlari ishlab chiqilgan, ya'ni iOS, Android operatsion tizimlari uchun dastur tuzishda juda katta rol o'ynaydi va rivojlanish avj olib bormoqda. Readability va Elegance, ya'ni Delphi dasturlash tilida kodlarni o'qish xuddi ingliz tilida biror bir so'zlarni o'qiyotganga o'xshaysiz, ya'ni juda sodda, juda chiroyli strukturaga, mukammal sintaksisga ega. Bu strukturada begin enddan foydalaniladi. Operatorlar end, not, or, div, mod va hokazo. Delphi'da barcha e'lon qilinishi kerak bo'lgan kodlar bitta faylda bo'limlarga bo'linib turishi mumkin, ya'ni modulda interface, implementation, initialization va hokazo. Keling, siz bilan bitta console application tuzib, proper natijani ekranga chiqarib ko'ramiz va siz bilan debug release haqida ham gaplashib o'tamiz. Xo'sh, mana bizni Rad Studio 10.1 Berlin versiyasi. Bu o'tgan yili ishlab chiqilgan versiyasi hisoblanadi, ya'ni Delphi'ning eng so'nggi versiyasi desak bo'lmaydi. Bundan keyin Rad Studio 10.1 Berlin'ning yangi 1-2 update'lari chiqarildi. Keyingi oyda esa umuman yangi versiyasi ishlab chiqiladi. Keling, yangi project hosil qilamiz. Create a new project. Console application tanlaymiz va bizda program project deb dasturga nom berishimiz mumkin. App.type console dasturining toifasi va resource fayllar quyidagicha format ichida saqlanadi. Usersdan keyin biz o'zimizga kerakli bo'ladigan kutubxonalarni qo'yishimiz mumkin va bizning begin end asosiy strukturaviy kodlarimiz. Bu kod bizga hozircha shart emas. Keling, write elan orqali ekranga xabar chiqaramiz. Hello world. Va dastur bitta tugmani bosishni kutib turish uchun read elan dan foydalanamiz. Dasturni saqlab qo'yamiz. Demak, bu yerda test deymiz. Dasturning nomini hello world deb saqlaymiz. Mana bizni program name'imiz ham o'zgardi. Endi
dasturini kompilyatsiya qilamiz. Debugsiz holatda kompilyatsiya qilish va bu debugli holatda kompilyatsiya qilish deyish mumkin. Mana run without debugging. Mana bizda hello world natijasi ekranga chiqarildi. Keling endi shu fayllarimiz saqlanib turgan executable fayllar saqlanib turgan joyni ochib olamiz. Buning uchun bu yerda project managerda sichqonchaning o'ng tomonini bosib show in explorer qilib o'ramiz. Mana bizda fayllarimiz, mana dpr, dpr.h fayllari va bin32 papkasi yaratildi va buning ichida debug papkasi mavjud. Bu papkaning ichida hello world.exe, ya'ni executable fayl dasturining hajmi 1242 kilobayt ekan. 1 megabayt. Atiga mana shu hello world yozuvini ekranga chiqarish dasturi 1242 kilobayt o'lib ketdi. Buni sababi bizda dasturni debug ma'lumotlari saqlanib turibdi, shuning uchun dasturning hajmi katta. Keling endi debug emas, release holatida ishga tushiramiz. Ya'ni build configuration da release ni tanlab o'tamiz. Bu yerda ko'rishimiz mumkin mana. Release papkasi hosil qilindi va uning ichida 137 kilobaytlik dastur. Bu dastur ham xuddi boyagi dastur kabi hello world yozuvini ekranga chiqaradi. Ya'ni bu dasturda nima deydi? Debug ma'lumotlar, ya'ni kompilyatsiya qilingan ma'lumotlar saqlanmaydi. Tushunarlimi? Proyektimiz haqida ma'lumotlarni olish uchun project bo'limida information for hello world, ya'ni proyekt nomi qo'yiladi bu yerga. Mana ko'rishimiz mumkin, 15 qator kod kompilyatsiya qilinibdi. Hech qanday paket ishlatilmagan, data size quyidagicha, code size quyidagicha va hokazo. Bu dasturimiz hozirda hech qanday paketlarga bog'lanmagan, ya'ni mana shu hello world dasturi ishlash uchun o'z yonida, o'zida Delphi paketlarini ko'tarib yuradi. Aynan shuning uchun ham hozirda ham dasturning hajmi 137 kilobayt bo'lyapti. Bu paketlarni runtime vaqtida bog'lanadigan qilish uchun project options mana bu yerda va packages ko'rib olamiz. Bu yerda runtime packages bor. Mana ko'ryapsiz, bu yerda barcha release all configurationlar mavjud. Bu yerda biz runtime packageslari bog'lanadigan qilib qo'yamiz, ya'ni true. Mana bizda quyidagi paketlar mavjud ekan. Bizda o'zimizga kerakli bo'ladigani o'zi tanlab ishlab ketaveradi. Okay. Suni saqlaymiz, yana kompilyatsiya qilib yuboramiz. Endi qarang, release papkasidagi dasturning hajmi 10 kilobayt bo'ldi. Ya'ni dastur ishlash uchun barcha runtime paketlarni nima deydi? Ishga tushayotgan paytda chaqirib oladi va shular asosida dastur ishlaydi. Demak, dasturimiz hajmini qanday qilib kichaytirishni ko'rib oldik. Lekin bu dasturimiz boshqa kompyuterlarda ishlamaydi. Ishlash uchun ba'zi bir paketlar kerak bo'ladi. O'sha paketlar qaysiligini bilib olish uchun yana projectdan information tanlaymiz va bu yerda mana packages usedda rtl240.bpl nima deydi paketi kerak bo'ladi. Aynan shu paket asosida hozirgi mana shu dasturimiz ishlayapti. Agar shu rtl240.bpl paketi kompyuterlarda bo'lmasa, bu dastur ishlamaydi, ya'ni xatolik beradi. Sizga maslahatim, hozircha bu runtime paketlarni bog'lashingiz shart emas. Release holatida ham ishlab chiqishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda version info da dasturga nomlar berishimiz mumkin, qiymatlarini, company name, file description, file version va hokazo. Targetda barchasini ko'rib o'tishingiz mumkin. Application da mana iconni load qilishingiz mumkin, runtime simlarni qo'shishingiz mumkin, o'zingiz manifest fayllarni yaratib qo'shishingiz mumkin. Administrator huquqini berishingiz mumkin dasturga, ya'ni mana shuni tanlab qo'yib kompilyatsiya qilsangiz, dastur ishlash uchun administrator huquqini oladi va OK tugmasini bossa, o'shanda ishlaydi. High DPI juda zo'r nima deydi xususiyatlardan biri, bular haqida hali keyinchalik gaplashamiz. Formsda hech qanday anaqa formalar yo'q, chunki bu dastur oddiy konsol dasturi. Build events bor. Delphi compilerdagi ma'lumotlarni ham keyinchalik ko'rib chiqamiz. Modullar bilan ishlash. Modullarni dot, ya'ni nuqta bilan ajratishimiz mumkin. Modullarni
metodlarını başqarış imkaniyatları mavcud. Interface, implementation, initialization bölümləri də. Modellər və kompilyasiya, yəni modellərimiz .paz faylıdan saxlanadı. Kompilyasiya qılınandan kən DCU faylına aylanadı və bu fayllar əsasında executable fayl işləb çıxıladı və bu executable fayl runtime paketləri ilə işləşməsi mümkün olar. Gəlin bitta model yaratıb onu oddiy konsol dasturimizda bir-birinə bog'lab ishlatib ko'rishni sinab ko'ramiz. Xo'sh, mana boyagi dastur, yangi model hosil qilish uchun file new unit talaymiz. Interface bo'limida bizni o'zimizga kerak bo'ladigan kutubxonalarni, protsedura funksiyalarini e'lon qilishimiz mumkin bo'ladi. Va implementation da o'sha protsedura funksiyalar nima qilishligini yozib o'tishimiz mumkin va initialization bo'limini ham o'zimiz ishlab chiqishimiz mumkin bo'ladi. Interface bo'limida bitta protsedura e'lon qilamiz. Bu protsedura nomi show bo'ladi. Protsedurani e'lon qilish uchun procedure xizmat so'zidan foydalaniladi va protsedura nomini show deymiz. Bu protsedura nima ish qilishini quyidagi joyda yozib o'tamiz. Begin end. Bu protsedura ekranga oddiygina xabar chiqaradi. Hello world degan xabarni chiqaradi. Bu modelni saqlaymiz. Model nomini misol uchun unit show deymiz. Mana hello world asosiy dasturga o'tib olamiz. Mana bizda users bo'limida o'zi avtomat ravishda bizga qo'shilib berildi. Ya'ni mana bu modelimiz asosiy dasturga qo'shildi. Xo'sh, endi mana shu moduldan foydalangan asosda show protsedurasini chaqiramiz. Control space bossak mana chiqadi. Mana dasturni bitta ish uchun ko'raylik. Hello world, hello world. Mana bu o'zi chiqardi va show asosida, ya'ni bu metod bu modulni ichidagi metodni, ya'ni protsedurani chaqirib oldi. Biz modullarning ichidagi protseduralarni umuman boshqacha ko'rinishda chaqirishimiz mumkin, ya'ni u show nuqta deb turib, quyidagicha ko'rinishda ham chaqirishimiz mumkin edi. Lekin bu standart bo'lmagan ko'rinish, standart bo'lmagan kod yozish bo'ladi. Xo'sh. Demak, tushunarli. Bir-biriga bog'lash ko'rdingiz, hali bular haqida mukammalroq o'rganishga harakat qilamiz. Keling endi bitta vizual dastur tuzaylik. Misol uchun multi device application qilamiz va bu yerda blank application tanlaymiz. Xo'sh, mana bu yerda stilda Windows turibdi, Wire'da Vivda master turibdi. Hali vizual dasturlash tuzish mobaynida bularni gaplashib o'tamiz. Bu formani xususiyatlari mana bu yerda. Misol uchun captionni o'zgartirishimiz mumkin. Formamizga bitta button qo'yamiz. Mana bu buttonni quyidagicha joyda qo'yib turib, buni click me deb nomlaymiz. Fontini kattalashtirishimiz mumkin bo'ladi. Va mana shu buttonni emails bo'limida 10 klikda yoki bo'lmasam button ustida 2 marta bosib, bu yerda eventni hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun button 1 ni tekstini hello world ga o'zgartirib yuboramiz. Buni ham saqlab qo'yishimiz mumkin bu yerga. Xo'sh, mana dasturni kompilyatsiya qilamiz. Mana bizning dasturimiz click me hello world degan yozuv ekranga chiqaradi. Ya'ni buni buttonni text propertiesi hello world yozuviga o'zgartirildi. Mana ko'ryapsiz, bu yerda interface mavjud va usersda bizga kerakli bo'ladigan barcha nima deydi? Kutubxonalar keltirib bo'lgan FMX bu FireMonkey framework, ya'ni aynan shu dasturimiz qolgan operatsion tizimlarda ishlashi mumkin. Misol uchun bu yerda Android, ya'ni mana bunaqa ko'rinishda. Mana va hokazo. Bitta tura qolsin mayli. Master Windows. Va type bo'limida biz o'zimizga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarimiz saqlaymiz. Misol uchun tform nomli formamiz, ya'ni mana shu klassimiz tform nomli klassdan
inheritance qilyapti, ya'ni nasl olyapti. Hali bular haqida Delphi'da object oriented programming bilan ishlashni o'rganishda chuqurroq o'rganishga harakat qilamiz. Var bu yerda global o'zgaruvchilar implementation, mana bu yerda Android'ni ko'rinishi mavjud deyapti. Va bizni proseduramiz. Delphi'da umuman Pascal, Delphi'da sözleşmiş tillarda kommentlar quyidagicha belgilar orasiga yoziladi yoki bo'lmasam single line comment yozish uchun quyidagi belgidan foydalanishimiz mumkin mana. Modellar bilan ishlashni o'rgandik. Endi keyingi bo'lim. Kuchli yozilgan va yuqori himoyali dasturlash tili. Delphi dasturlash tilini eng boy data type'li dasturlash tizimi deyishimiz mumkin. Chunki bu Delphi dasturlash tilida juda ko'plab ma'lumotlar toifalari keltirib o'tilgan. O'zimiz ham ancha-muncha toifalarni yaratishimiz mumkin. Misol uchun ordinal type'lar, enumerations, setlar, ranges, boolean va hokazo. Delphi dasturlash tili juda tezkor kompilyatorlar asosida qurilgan. Dasturlar juda tez ishlaydi. Bir paytlar Delphi va C# dasturlash tillarida ishlashni o'rganib yurganimda bu dasturlash tillarini bir-biriga solishtirib, ya'ni nima deydi? Endi solishtirish emas. Dasturlash tillarini bir-biriga solishtirish umuman xato ish deb o'ylayman. Ya'ni har birta dasturlash tili o'zining ma'lum bir ishlari uchun ishlab chiqilgan. Misol uchun C# dasturlash tili .NET framework uchun dastur tuzishda eng zo'r dasturlash tillaridan biri deyishimiz mumkin. O'shanda bitta forumda bitta ID nomli foydalanuvchi menga quyidagicha javob berganda, ya'ni qaysi biri tezroq ishlaydi, Delphi mi C# mi degan mavzuda savol bergandim. O'shanda menga quyidagicha javob bergan. Xo'sh, mana o'sha ID nomli foydalanuvchini javobi. Ikkala ID da bir xil dastur kodi. Ya'ni ID bu kompilyator arxitekturasi, memoryda egallaydigan joyi, program size dastur sig'imi. Visual Studio'da 2015-yil versiyasida quyidagicha dastur mavjud ekan. Quyidagicha dasturni tuzib ko'rsatib bergan. Dasturni size atiga 5 kilobayt. Arxitekturasi 1.3 megabayt, ya'ni tezkor xotiradagi oladigan joyi katta, lekin dastur hajmi juda kichkina. Aynan shu dastur Delphi'da tuzildi va bu yerda Delphi 10 Seattle versiyasida tuzib chiqilgan, ya'ni Berlindan ham oldingisi. Bu dastur mana kodini ko'rishingiz mumkin, solishtirib, mana bu yerda ham bitta ishni qilyapti. Delphi'da tuzilgan dastur tezkor xotiradan juda kam joy oladi, lekin dasturning hajmi juda katta. Menimcha men shu 1215 kilobayt degan xatoroq deb o'ylayman, chunki debug holatida compile qilib bu natijani bizga ko'rsatgan. Agar buni release holatida ko'rsatadigan bo'lsak, 100 kilobaytdan 200 kilobaytgacha oraliqda bo'ladi. Ya'ni bu yerda 100 plus deb qo'ysak, tushunarliroq bo'ladi degan umiddaman. Nima demoqchiman? Bu bilan Delphi dasturlash tili tezkor xotiradan kam joy olishi va juda tez ishlashi bo'yicha boshqa dasturlash tillaridan ancha kuchli. Keling, bir nechta demolarni ishlatib o'rganib ko'ramiz. Mana bizning Delphi Basics nomli guruhga proyektlarimiz desak ham bo'ladi. Xo'sh, mana birinchi navbatda integer va ordinal type'lar. Integer nima ish qiladi? Bu yerda n nomli integer toifadagi o'zgaruvchi e'lon qilinyapti. Bunga 10 qiymati berildi va show orqali nuqta toString bilan ekranga chiqarilyapti. Ekranga chiqarilyapti deganda mana bu protsedura. Show protsedurasi mavjud. Men shu protsedura barcha manbetdagi proyektlarda qilingan. Bu protsedura nima ish qiladi? Bu protsedura quyidagicha ish qiladi. Memo1 ning line-lariga messageni, ya'ni string toifadagi
satırını memoga mana bu memoga qo'shib qo'yadi. Bo'ldi. Xo'sh. Display a constant, ya'ni konstantamizni chiqaramiz 33.2 string ko'rinishda va toifa xotiradan oladigan hajmni baytlarda ko'rsatib o'tamiz. Integer size to string. Show bu memoga natijalarni ekranga chiqaradi. Ordinal funksiyalarda batagan ekanmiz buni. Bu yerda n nomli unsigned integer 16 bitli o'zgaruvchi e'lon qilinyapti va eng past qiymatini o'ziga olyapti. Increment, ya'ni ink bu increment bilan n ning qiymatini bittaga oshiryapti. Bu ink nima deydi? Mana ko'rishimiz mumkin sistem bo'limida. Bu o'zgartirish kiritmaymiz. Bu ink protsedurasi float toifasida uchun ishlamaydi. Show orqali int string, ya'ni int toifasidagi sonlarni string toifasiga o'girib, memo 1 ga chiqarib olamiz. Ink n 10, ya'ni n ning qiymatini 10 taga oshiryapmiz va yana ekranga chiqaryapmiz. If n top bo'ladigan bo'lsa, int string n deb mana shu son top son deb ekranga chiqaryapmiz. Va bu yerda chegaradan chiqib ketadi deb yozib qo'yganman. Ya'ni n quyidagicha qiymatni o'z ichiga oladi. High, ya'ni n eng katta qiymatiga 100 ni qo'shadi. Bu degani overflow error bo'ladi. Ya'ni o'zi misol uchun byte toifasi 0 dan 255 gacha qiymat olsa 300 ni berib olgan bo'lamiz misol uchun. Ya'ni o'z ichiga sig'maydigan darajadagi qiymatlarni o'ziga oladi va bu yerda overflow error hodisasi sodir bo'ladi. Keling dasturni ishga tushirib ko'raylik. Integer mana 10, 33, 4. Mana integer overflow degan xatolik sodir bo'ldi. 11.90 degan natijalar ekranga chiqarildi. Mana projectda options ga o'tib olamiz. Va Delphi compilerda compilingda runtime errorlarni check qiluvchi mana bu joylari bor. Bu yerni false qilib qo'yadigan bo'lsa, mana ko'rishimiz mumkin. Xo'sh. Mana bu yerda ham integer overflow degan xatolik sodir bo'ldi. Bu yerda ham buni olib turib ishlatib ko'rishimiz mumkin. Mana bizda xatolik sodir bo'ldi. Ya'ni compile time vaqtida xatolik. Subrange o'z chegarasidan oshib ketyapti degan xatolik bo'lyapti. Tushunarli. Bu yerda project optionsda bu imkoniyatlarni qo'shib qo'yganimiz ma'qul. Range checking ham. Xo'sh. Keyingi. Proyektimiz char helper deb nomlanadi. Bu o'zida quyidagicha imkoniyatlar mavjud. Char helper buni ochib olamiz. Bu yerda ham o'sha show protsedurasi mavjud. Ch char, ya'ni belgili toifa va bitta belgini o'ziga olyapti. Bu to str, ya'ni boolean toifasidagi qiymatni satrga o'zgartiradi. Ch nuqta is letter. Bu ch karakterimiz, charakterimiz agar harf bo'ladigan bo'lsa is letter va true va bu natijani ekranga chiqaramiz. Show ch nuqta to upper deb mana bu a ni katta a deb ekranga chiqarib yuboramiz. Yoki bo'lmasam ch to lower deyishimiz ham mumkin bo'ladi. Bu is letter to upper to lower funksiyalari mana bu kutubxonadan kelyapti. Ordinal char funksiyalari bu yerda mana string toifasi, ya'ni satr toifasi ham mavjud. A ga teng deyapti. Ekranga chiqaramiz. Inch 10, ya'ni bu qiymatini 100 daga oshiramiz va yana ekranga chiqaramiz. Satrning qiymatini 0 ga, hech nimaga tenglab qo'yamiz.
Bir de eşit mavcud demez. Proton. Demek boş mu? Ve for c uzlaştırsın. 32'den doğa 1024 geçe bulayan belirlerini ekranga çıkarıp aradı. Ve satırga uzun koşup aradı. Ve en son gide memoge koş koyan. Gelin. Kompilasyon kılavaramız. Char helper. Bitta basamiz true a degan natijalar ekranga chiqarildi. Ordinat aytdi mana. A va c ning qiymatini 100 ga oshirdik va quyidagicha belgiga ega bo'ldik. Va biz 32 dan to 1024 gacha bo'lgan kodli mana bu yerda belgilarni ekranga chiqardik mana. Bu yerda hammasi to'g'ri o'qilmayapti. Çünkü oddiy memo bu. Demek bundan ham çıkıp oramız. Keyingisi user defined data type'lar. Yani foydalanıcı, dasturcu özü yaratgan ma'lumotlar toifalari desek ham bo'ladi. Mana bu yerda ko'ryapsiz, o'zimizni type deb nomli type deb xizmat so'zini yozdik va o'zimizni nima deydi? Toifalarimizni e'lon qildik. T10, ya'ni 10 ta sonni o'z ichiga oladi. To uppercase, ya'ni T uppercase demoqchi edim. A dan Z gacha bo'lgan harflarni o'z ichiga oladi, ya'ni range bu. T suite, router, HDD, keyboard o'zimiz biror qiymatlarni berishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni shu qiymatlarga ega bo'lgan toifa va T suite nomli toifa e'lon qildik va uni T suite toifasidan set yaratdik. Ya'ni setlarimizni yaratish uchun set of T suite yoki bo'lsa set of 1 dan 10 gacha. Ya'ni T suite toifasi 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni o'z ichida saqlay oladi. Yoki bo'lmasa T suite deb quyidagi nima deydi, datalarni o'zida saqlay oladi. Mana bu yerda bo'lsa n titandan toifa olyapti. Mana titan ssa t suite'dan ss t suite'dan toifa olyapti. N ga 5 beramiz. S ga esa hdd qiymatini berdik, ya'ni 2. Va ss ga, ya'ni mana bu t suite nomli setimizga hdd keyboard nomli datalarni o'zlashtirdik. Ya'ni figurali emas, to'rt burchak qavslarni ichida va include orqali SS ga S'ni qo'shib qo'ydik desa ham bo'ladi. Mana bu yerda kompilyatsiya qilamiz. Xo'sh. Uzr, mana bu yerda tanlab olishimiz kerak edi. Endi mana bizda user defined data type'lar. Hiç qanday ma'lumot ekranga chiqarilmayapti. Ya'ni biz show metodidan foydalanmadik bu yerda. Prosta o'zimiz oddiygina bu user defined data type'larni yaratishni va ulardan foydalanishni ko'rib o'tdik. Mana buni ochib turib qiladigan bo'lsak, compile time error beradi. Ya'ni atiga 1 dan 10 gacha bo'lgan qiymatlarni o'z ichiga oladi, lekin biz 12 qiymatini berardik, shuning uchun xatolik sodir bo'ldi. Tushunarli, mana messages da constant expression while subrange bounds. Ya'ni chegaradan oshib ketyapti. Keyingi misolimiz if then else shart operatoridan foydalanishni ko'rib o'tamiz. If then mana bu yerda checkbox mavjud. Bu komponent o'zida true va false qiymatlarini saqlaydi. Va biz bu yerda isChecked nomli boolean toifasidagi mantiqiy toifada o'zgaruvchi e'lon qilyapmiz. isChecked o'zlashtirsin checkbox 1 ni isChecked xususiyatini. Ya'ni mana ko'rishimiz mumkin. isChecked true desek bo'lsa, true deb qo'ysak mana bu yerda ptichka hosil bo'ladi.
Ümit basak. Yine sonra yine kadar. Yani ne yaptı? Eğer bu checkbox'da ptiçya koyulayan bolsa checkbox tanlangan deb xabar çıkarsın. İkinciden ne deydi? If then else'da. If checkbox bir tanlangan bolsa tanlangan deb xabar çıkar. Eğer tanlanmagan bolsa tanlanmagan deb xabar çıkar deb kod yazamız. Else. If eğer checkbox bir true bo'lsa, then checkbox tanlangan, aks holda checkbox tanlanmagan. Tushunarlimi? Endi nested if, ya'ni quyidagicha. Char nomli, char bir nomli, char tarafasidagi o'zgaruvchi e'lon qilyapmiz. Agar mana bu yerda edit mavjud, editimizda text xususiyatidan foydalanib kod yozyapmiz. Tekstimizni uzunligi 0 dan katta bo'lsa, demak, bitta, bir ikkita yozuvlar kiritilgan bo'lsa, mana shu ishni qildiyapmiz. Char 1 edit 1 ni birinchi charini o'zida olsin, ya'ni birinchi belgisini kiritilgan belgining lower case daligi tekshiriladi. If agar char 1 katta yoki teng bo'lsa a'ga va char 1 kichkina yoki teng bo'lsa z'ga, then show belgi lower case, ya'ni belgimiz lower case ligini anglatadi. And bu ikkala tarafdagi shartimiz ham true bo'lsa true natija qaytaradi. Agar bu yerda or turadigan bo'lsa, birortasi true bo'ladigan va boshqasi false bo'ladigan bo'lsa, bitta true ni ham berib qo'ya qoladi. And bo'ladi mana. Nested if. Agar charimiz belgimiz char 47, ya'ni 47-chi belgidan kichik yoki teng bo'ladigan bo'lsa, bu lower case symbol bo'ladi. Else if agar unday ham bo'lmasa, ya'ni char birimiz katta yoki teng bo'lsa 0 ga va 9 dan kichik bo'lsa, kiritilgan belgi son bo'ladi. Agar unday ham bo'lmasa, son emas. Tushunarlimi? Keling bitta compile qilib tekshirib ko'ramiz. Checkbox tanlangan. Mana bu yerda hech qanday xabar chiqarmayapti. Checkbox tanlanmagan. Checkbox tanlangan. Bitta belgi kiritamiz. T. Belgi lowercase, son emas. 5 deymiz. Kiritilgan belgi son. Bu yerda ko'p yozsak ham bittasini oladi, chunki 0 deganmiz mana bu yerda. 0-chi birinchi nima deydi? Harfni oladi. Mana bu yerda katta harfda qiladigan bo'lsak, son emas degan xabar chiqariladi. Demak, bu if then else'larni ko'rib o'tdingiz, tushunarli. Bu bo'limni ko'rib oldik. Endi asosiy operatorlar. Boya qiymat berishni ko'rib oldingiz, mana bu yerda quyidagi belgi asosida qilinganda operator tugallanganligi quyidagi belgi asosida. Endi for siklidan foydalanishni o'qib yozishni o'rganishga harakat qilamiz. Xo'sh, bu yerda for loopni tanlaymiz. Unit 5. Yopib olamiz. Mana for letters, for string, for in, ya'ni for in dan ham foydalanish imkoniyati mavjud. Xo'sh, for ni ochib olamiz. Bu yerda ham show protsedurasi mavjud. Mana bu yerda ko'ryapsiz, total i nomli integer tarafasidagi o'zgarishlar e'lon qilinyapti. Totalga 0 qiymati berildi. For i o'zlashtirsam 1 dan to 10 gacha do, ya'ni 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni totalga yig'ib boramiz. Total o'zlashtirsin total plus i, yoki bu yerda 1 dan 10 gacha ketadi, ya'ni pastdan balandga tepadan pastga qilish uchun quyidagicha ko'rinishda yozishimiz mumkin edi. Show orqali toString bilan bu integer tarafidagini stringga o'girib ekranga chiqaryapmiz. Lettersda char toifasi orqali bitta siklik jarayonni tashkil qilyapmiz, ya'ni A dan Z gacha bo'lgan belgilarni ekranga chiqaradi.
for string. Ya'ni string toifasida mana bu yerda satrli o'zgaruvchi mavjud i integer hello world ni o'z ichiga oladi. For i o'zlashtirsin low s, ya'ni s ning eng pastki qiymatidan to s ning eng katta qiymatigacha sikl takrorlanadi va show si, ya'ni satrning massiv xususiyatidan foydalanib har bir elementini bittadan-bittadan ekranga chiqarib yuboriladi. For in mana bu yerda boyagi ishni bu yerda ham qilyapmiz. Bu bilan buni ma'nosi bir xil. Ya'ni bu yerda for in dan foydalanishni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu yerda ham xuddi shunaqa narsa, lekin for c in s do. Ya'ni s ning ichida c shu s ning uzunligicha takrorlanadi va c s'ni har bir indeksdagi element ekranga chiqarib yuboriladi. Ya'ni bu for siklining yangi ko'rinishi. Yangi ko'rinishida bo'lmaydi. Boshqa dasturlarda bu narsalar juda oldinlari qo'shilgan. Ya'ni mana shunaqa paytlarda quyidagi for in'dan foydalanishingiz mumkin deb aytmoqchiman. For in operatorlari setlar va satrlar uchun ishlaydi. Keling, kompilyatsiya qilib yuboramiz. Xo'sh, for nima bo'ldi? Bu yerda 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlarning qiymati ekranga chiqarildi. Letters A dan Z gacha bo'lgan harflar ekranga chiqarildi. For string mana hello world deb har birtasi bitta-bittadan ekranga chiqarildi mana bu yerda. For inda ham xuddi shu narsa. Hello world. Ya'ni sizga bu yerda yangi imkoniyatlarni ko'rsatib o'tdim. Delfinning yangi imkoniyatlaridan biri. Funksiyalar. Global funksiyalar hozirgacha support qilinadi. Proseduralar va funksiyalar bilan ishlashimiz mumkin. Bu yerda overloading, default parameters, open array parameters, nested functions, inline functions imkoniyatlari mavjud. Bular haqida hali gaplashamiz. Result natija bilan chiqib ketishimiz mumkin. Proseduralardan, funksiyalardan chiqib ketish uchun exit qizmat so'zidan foydalanamiz. Keling, funksiyalar bo'yicha bir nechta ya'ni funksiya va proseduralar bo'yicha bir nechta demolarni ko'rishga o'rganishga harakat qilamiz. Xo'sh, bundan chiqib olamiz. Functions overload tanlaymiz. Unit 6. Va bu yerda quyidagicha ko'rinishga ega ekan dasturimiz. Bu yerda ham xuddi o'sha narsalar, button, memo va hokazo. Kodga o'tamiz. Bizda quyidagicha protsedura va funksiyalar mavjud. Protsedura show bu boyagi memoga natija chiqarishimiz uchun xizmat qiladi mana. Protsedura show message string, ya'ni bu protsedura e'lon qilyapmiz. Protsedura o'zini argumentida string toifasida, ya'ni satr toifasida qiymatni o'z ichiga oladi va bu overload qilinyapti. Nima degani bu overload? Bu misol uchun bir nechta protseduralar mavjud bo'ladi, bir nechta qiymatlar mavjud bo'ladi. Uni qiymatlarini argumentlar sifatida berilishiga qarab har xil protsedura va funksiyalardan foydalanishimizga to'g'ri keladi. Aynan shu paytda bir xil nomli protseduralarni e'lon qilib, ularni overload qilish, ya'ni qayta yuklash orqali ularga har xil mana qiymatlar berib ishlatishimiz mumkin. Mana bu yerda show mc msg ham string toifasida bitta qiymat qaytarar ekan. Bu yerdagisi esa format string, string params array of cons va bu ham overload bo'lyapti. Yana bitta show msg nomli protseduramiz mavjud. Bu esa birinchi navbatda birinchi argumentiga i ni o'zlashtiryapti va str bu string toifasida bu ham overload bo'lyapti. Ikkita add nomli funksiyamiz mavjud ekan va bu funksiyamiz single toifasida natija qaytaradi. Mana ko'ryapsiz, single toifasida.
U özellikle birincide integer toifasida ve single toifasida olarken, yani butun ve hakiki. İkinci adımızda bu ham overload bu kayıt yüklene yaptı. Lekin bunda birinci argumentte hakiki toifadagi kıymet verilirken keyin butun toifadagi kıymet veriladi. Xo'sh, prosedura new message'da MSG bor. Bu string caption string message, yani captionimiz string toifasida va bu message'ga teng. Separatorimiz string teng bu quyidagi belgiga teng ekan. Endi bitta bitta ko'rib o'tishimiz mumkin. Show MSG quyidagicha natija qaytaradi. Ya'ni oddiygina satrni qo'shib ekranga chiqaradi. Mana bu esa quyidagicha formatlangan holatda ekranga chiqarib beriladi. Format protsedurasi orqali. Bu esa i'ni toString'ga o'girib turib, ularni satrlar bilan birgalikda orasini ochgan holda chiqarib beradi. Add'ni ko'ramiz. Birinchisinda resultimiz n plus s. Bu yerda ham xuddi shunaqa narsa, lekin bu yerni o'zgartirib qo'yishimiz ham mumkin. Mana aniqroq bo'ldi. System mass modeli kutubxonasidan foydalanyapmiz. New message nima ish qiladi? New message show orqali caption plus separator plus message. Ya'ni captionga message degan, separatorga 2 ta nuqta, ostin ustiga 2 ta nuqta va MSG orqali biz bergan satrni ekranga chiqarib beradi. Xo'sh, overloading show MSG. Ya'ni hello ni beryapmiz, oddiygina hello ni chiqarib qo'ya qoladi va total teng foiz di deb bu yerda birorta integer toifasidagi qiymatni beryapmiz va bu formatlangan holatda chiqarilyapti va bu yerda 10 va gigabytes deb o'zimizcha qiymatlar beryapmiz, ya'ni har xil qiymatga qarab har xil protsedura chaqiriladi, ya'ni qayta yuklanish orqali ishlaydi. Mana misol uchun show MSG quyidagi joyda ishlatilyapti. Mana bu yerda. Birinchi integer. Mana integer va string. Integer va string berilgan. Button ikkimiz nima ish qiladi? Ambiguous call. Ya'ni nima degani bu? Bu degani ikki ma'noli desak ham bo'ladi. Bu oddiy add funksiyasidan foydalanyapti. Birinchi navbatda integerdagi va float point qiymatida va bularni bir-biriga qo'shib ekranga chiqariladi toString orqali. Bu add esa birinchi navbatda real toifasidagi, ya'ni float point qiymat va integer beriladi va bu ham ekranga qo'shib chiqarib beriladi. Mana bu ko'rinishi ambiguous call deb nomlanadi. Ya'ni bu yerda ikkalasini ham integer qildik, lekin bizda ikkalasi ham integer bo'lgan add nomli funksiyamiz mavjud emas. Ya'ni bu yerda ambiguous call, ambiguous error sodir bo'ladi. Va showda mana bu yerda add 10 10 nuqta toSingle. Ya'ni mana bu 10 integer toifasidagi qiymatni toSingle'ga o'girib turib, bularni bir-biriga qo'shib ekranga chiqaryapti. Agar bu yerda ham mana bu bo'lmasa, bu ham ambiguous call hisoblanadi. Default paramsda nima ish qiladi? Default paramsda bu new message orqali mana bunaqa xabarlarni ekranga chiqarib beradi. Keyin kompilyatsiya qilib ko'rib o'tamiz. Xo'sh, overloading show MSG. Mana bizda dastur to'xtab qoldi, ya'ni xatolik sodir bo'ldi. Bizda hozir xatolik sodir bo'ldi. Bu xatolikni nimadan kelib chiqayotganini tekshirishimiz uchun debug qilamiz. Debug qilish uchun quyidagi tugma. Va bu yerda mana barcha eventlarni ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi. Bosamiz, nima xatolik sodir bo'ldi? Bizda stack overflow xatoligi mana bu adreslarda. Continue. Access violation, tushunarli. Demek debug to'xtatib turamiz va bizda
Mana bu proseduranı topuşumuz kere bulanı. Mana bizde. Kuyda geçe kod yazgan ekanmiz. Albatta bu ma'lum ma'noda xato ishlaydi. Keyin shuni oddigina qilib memo 1 lines add nst. Saqlaymiz, qayta ishga tushiramiz, kompilyatsiya qilib olamiz. Endi bu yerda OC message hello total 100 10 GB ambiguous column basamiz 20 20 20. Default parametre koyduğumuzda message something wrong here, attention the something wrong here, message the hello ve hokazo. Yani bu yerde fonksiyonlarni, proseduralarni qayta yuklashni ko'rib o'tdik. More data types. Dinamik massivlar bilan ishlashimiz mumkin bo'ladi. Dinamik massivlar tilida static massivlar ham mavjud. Rekord toifasi, yozu toifasi mavjud. Bu toifa boshqa dasturlash tillarida struct deb nomlanadi, ya'ni misol uchun C, C++ dasturlash tillarida bu yozu toifasi struct hisoblanadi. Non virtual metodlar ishlatishimiz mumkin. Operator overloading xizmatlari, imkoniyatlari mavjud. Memory allocation mavjud. Unicode asosli satrlar bilan ishlashimiz mumkin bo'ladi, yangi imkoniyatlarga ega bo'lgan. Albatta Delphi dasturlash tilida pointer, ya'ni ko'rsatkichlar bilan ishlashimiz mumkin. Keling bir qatordan dinamik massivlar, static massivlar, rekordlar va hokazo shular haqida bir ko'rib o'tamiz. Non virtual metodlar deb nomlagan ekanmiz. Delphi dasturlash tilida static, dinamik va virtual metodlar mavjud. Agar biz protsedura yoki funksiyamizni qanaqa toifada ekanligini, ya'ni virtualmi, dinamikmi, statikmi, dinamikmi, shularni ko'rsatib o'tmasak, avtomat ravishda static metod deb olinadi. Agar virtual deydigan bo'lsak, bu vaqt jihatdan ancha tez ishlaydi, ya'ni virtual metod bo'ladigan bo'lsa, o'sha protsedura yoki funksiyamiz vaqt jihatdan ancha tez ishlaydi. Agar dinamik metod bo'ladigan bo'lsa, memory allocation, memory management bo'yicha juda qulay imkoniyatlarga ega bo'ladi. Demak, yana qaytamiz. Record metodini ochib olamiz. Bu yerda unit 7. Buni yopib olamiz. Mana bizni record metodlari initializatsiya qilinmagan datalar. Bu ham shu memo butlardan iborat. Bularni hozir birma-bir ko'rib o'tamiz. Bu record button bosganimizda nima ish qiladi? Bularni bir chetdan ko'rib boramiz. Kodga o'tib olamiz. Mana bu yerda o'zimiz type deb turib, o'zimizni timay record nomli yozuvimizni e'lon qildik. Buni private bo'limida, ya'ni faqat shu timay recordni shu yozuv toifasidagi ichida ishlatish mumkin bo'lgan value'lar name bu stringda, value integer, sum char char qiymatlarini o'z ichiga oladi. Public degani bu mana shu timay recordni yozuvini ichidan tashqarida, ya'ni mana bu button kliklarni ichida ham ishlatishimiz mumkin bo'ladi bu funksiya va protseduralarni. Va ko'rib o'tishimiz mumkin. Bu function toString, ya'ni string toifasidagi qiymatni o'z ichiga qaytaradi. Bu ko'rishimiz mumkin nima ish qilishini. Control tugmasini bosib turib, bitta bosamiz. Result o'zlashtirsin name plus sum char plus value toString, ya'ni bu name'ni, sum char'ni, value'larni bitta qilib ekranga chiqarib beradi. Ya'ni string toifasida bu nima deydi? Result deganimiz mana bu funksiya nomi bilan teng. Oldinlari toString deb ishlatilardi. Yaqinda emas, ancha ilgari yangi modern ko'rinish ishlab chiqildi, ya'ni funksiyalar natijalarini result orqali qaytarilib boshlandi. Set value nima qiladi? Set value name'ga, mana bu name'ga, mana bunga new string nomli birorta qiymatni o'zlashtiradi. Ya'ni unga qo'yib beradi. Init nima qiladi? Init bu new value integer. Value mana bunga, mana bu private bo'limidagi
qiymatga biz bergan bitta new value'ni o'rnatadi, sum charga esa a ni qo'yib beradi. Tushunali? Mana bu yerda o'zi ajratib ko'rsatib qo'ydi, timay rekordib. Show bu yana o'sha memo birga natijani ekranga chiqarib beradi. Rekordni olamiz. Demak, myrec timay rekorddan kelyapti. Va myrecni init qilib bunga 10 qiymatini berdik, ya'ni mana 10 va myrec.setValue hello satrimizga name'imizga demoqchi edim, hello ni qo'ydik va show orqali myrec.toString deb natijani ekranga chiqardik. myrec.value ni 20 deyishimiz mumkin, ya'ni mana bu timay rekord toifasidan keluvchi myrec ni o'zgaruvchisini value nomli fieldiga 20 qiymatini berishimiz mumkin. Bu albatta ishlaydi. Rekord metodlari bu rekordni mana bu toifamizdagi timay rekordning ichidagi public bo'limidagi funksiyadan foydalanyapmiz. Aynan shuni public bo'limida bo'lgani uchun biz bu yerdan tashqarida foydalanish imkoniyatiga egamiz. Mana show myrec.toString. Anda initializatsiya qilinmagan datalar degan joydan mana bu narsalar mavjud. Myrec'ni name'ga Mo'minjon deb nom qo'ydik. Value qo'ydik demoqchi edim. Myrec'ni value fieldiga 16 qiymatini qo'ydik va myrec o'zgarishsin double the record. Va bu qanaqa myrec double the record bu quyidagi joydan kelyapti mana. Arect timay record va buni natija qaytaruvchi toifasi timay record mana bu. Bu ish nima qiladi? Bu funksiya nima qiladi? Result name o'zlashtiradi arect name'ni, ya'ni biz kiritgan narsani va buni 2 martaga oshiradi, ya'ni kiritgan name'imizni 2 marta chiqarib beradi. Va result value'da 2 ga ko'paytirib buni ham 2 marta chiqarib. O'zi funksiyani nomidan anglanyapti. Double the record 2 martaga oshirib beradi. Mana bu yerda esa keyin show myrec.name deb ekranga value'lar string holatida chiqarilyapti. Keling dasturni ishga tushirib ko'raylik. Record hello on record metodlari quyidagi ichi natija qaytardi. Initializatsiya Mo'minjon 32. Mo'minjon deganimizni yana bitta qo'shdi va 16 ni 32 ga ko'paytirib 16 ni 2 ga ko'paytirib 32 natijasi chiqarib berdi. Tushunalim? Xo'sh, endi operators over bo'limiga o'tamiz. Unit 8 ni tanlaymiz. Va operators types ni modelni mana bu modelni ochamiz. Aynan mana shu operators types modelidan unit 8 da foydalanib bitta dastur tuzib chiqqanmiz. Bu operatorsda bu yerda ham xuddi boyagidek timay rekordga o'xshagan tpoint rekord nomli yozuv mavjud. Mana private da x y integer qiymatlari mavjud bo'ladi. Public da esa ya'ni bu tpoint rekorddan tashqarida ishlatish mumkin bo'lgan proseduralar va class operatorlari mavjud. Protsedura set value bu natijani x y ga x1 y1 qiymatlarini o'zlashtirib beradi. Class operatori bu mana shu tpoint record yozuvimizni operatori hisoblanadi. Bu operator nomi add explicit implicit. Explicit degani endi bu ochiq oshkora ravishda natijalarni ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi. Implicit ochiq ifoda qilinmagan, mana ochiq ifoda qilinmagan deb yozib qo'yganman. Ya'ni bu yerda x1 ni integer deb tpoint record asosida mana bu yozuv asosida natija qaytarilib boradi. Bo'ldi. Mana bu yerda tpoint record 2 mavjud. Bu yerda class operatori explicit tpoint record va string tafasida xuddi mana bunga o'xshaydi. Protsedura set value ham boyagidek mana bu x y ga x1 y1 qiymatlarini mana bu yerda biz berganimizni qaytarib beradi. O'rnatib beradi demoqchi edim. Va bu yerda mana class operatorlari mavjud. Bu add add ikkita add. Bular tpoint record 2 mana bu yozuvimiz asosida natija qaytarar ekan. Bu yerda a tpoint record 2 dan b integer bo'lar ekan. B integer bo'lsa a tpoint record faqat o'rni almashgan bu yerda.
Ya'ni bitta ishni qiladi, lekin ularning qiymatlarini o'rni almashib tushgan bo'lsa ham tekshirib ko'rsatib o'tishi mumkin. Xo'sh, mana bu adimiz nima ish qiladi bu? Result x ni kelayotgan natijamizni a nokta x plus b nokta x deb o'zicha mana shu o'zlashtirib beradi. Bu ham xuddi shuningdek. Explicit'da rezultatımızda formatlayabiliriz. DD yani bu digit sonları için ve formatlanan degen yazılımız quyidagi joyda berib o'tilgan bu string toifasida qayta albatta formatlangandan keyin explicit'da ko'rdingiz. Implicit mana x ga x 1 ni y ga 10 ni o'zlashtirdi bo'ldi. Set falan ko'rib o'tdik. Endi tpoint record 2 da explicitni ko'rishimiz mumkin. Bu ham xuddi boyagidek bir xil ishlaydi. Set value ham boyagidek. Addni ko'ramiz. Bu yerda x, y quyidagicha ko'rinishda ekan. Va bu add esa oddiygina a plus b ni qo'shib qo'ydi. O'zi bu narsalarni a plus b yoki a minus b deb oddiygina ko'rsatishimiz mumkin edi, lekin sizga rekord toifasi bilan ishlashni, klass operatorlardan foydalanishni ko'rsatib o'tish, ochiq oshkora ko'rinishda yoki ochiq ifoda qilinmagan ko'rinishlarda ko'rsatish uchun yozib chiqilgan. Endi unit 8 ga o'tamiz. Add records'da mana bu yerda operator types'ni uses bo'limiga qo'shib qo'ydik. Mana bu modulimizni unit 8 dan chaqirib ishlatyapmiz. ABC'lar tpoint record'da bularga set value orqali 10, 10 integer berilyapti. B'ga 30 va C'ga ularni A plus B deb. Va show'da buni string qilib turib, C'ni ekranga chiqaryapmiz. Button 2'de tpoint record 2'den toifada olyapti. 10, 20 va quyidagicha ko'rinishda qiymatlar berilyapti. Va yana ekranga chiqaryapti. Mana bu compensations and promotions. Ya'ni ularni o'zgarishi conversation'la va promotion darajasi o'sishi demoqchi edim. Buni kuchaytirilgan holatda ko'rsatib o'tishimiz mumkin. 50 tpoint rekorddan olyapti bu yerda mana bundan. Va agar 50 siga a plus 30 deb show deb yana ekranga chiqilyapti. Pastida quyidagicha tpoint rekord 30, ya'ni quyidagicha ham qilib ishlatishimiz mumkin ekan. Xo'sh, demak, asosiy narsalarni ko'rsatib o'tdim menimcha. Endi bularni yopib olamiz. Buni ham yopib olay. Massivlar bilan ishlashni ko'rib chiqamiz. Static massif, ikki o'lchamli massif, dinamik massif, ikki o'lchamli dinamik massif. Static massivimiz ES integer massif quyidagicha qilib massif e'lon qilinadi. 1 dan 10 gacha bo'lgan qiymatlarni o'z ichiga oladi va bular integer toifasida S ga, ya'ni sumga nol qiymati initializatsiya qilindi va for sikli operatori orqali 1 dan 10 gacha bo'lgan 1 dan 10 gacha 10 marta sikl takrorlanadi va massiv 1 ni ikkinchi elementiga beriladi, ya'ni birinchi elementga 1, ikkinchiga 2, uchga 3 va hokazo. Va show orqali bularni elementlari qaysi elementda qanday qiymat egaligi chiqarib boriladi. S o'zlashtirsin S plus massive 1 i, ya'ni massivni har bir elementini S ga o'zlashtirib boradi va massiv elementlari yig'indisi deb S to string deb ko'rsatib o'tadi. Ikki o'lchamli static massivda esa mana bunaqa ko'rinishda e'lon qilinadi. Array 1 dan 3 gacha, 1 dan 3 gacha of integer. I bu yerda satrlar indeksi, J ustunlar indeksi, S yana sumni hisoblash uchun for i o'zlashtirdim 1 dan 3 gacha va hokazo va hokazo. Va ani a massivimizni i-inchi ustunidagi i-inchi satr va ustunlardagi qiymatlariga random ravishda, ya'ni tasodifiy qiymatlar berish orqali bularga qiymat berib boriladi va bularni elementlari chiqarib boriladi va S-ga o'zlashtirib borilyapti mana. Va ikki o'lchamli massiv elementlari yig'indisi deb barcha elementlarni yig'indisi to string orqali ekranga chiqarilyapti. Button 3 nima ish qiladi? Button 3 bu dinamik massivni e'lon qilish o'rganilgan
array of integer, yani dinamik nasibler kuyudaki çi kuruluşu elan kınarken boyagi s in aylar s özlaştırsın nolunu ve masivimizge dinamik masivlerge kıymat veriş üçün setlengs funksiyasından faydalanadı. Bu yerde nasıl olacağım setlengs görüşümüz mümkün. Ana var s string or dynamic array satır yok ki dynamic array'ni yazın diyordu a ve length'ni getirişimiz mümkün vaha göze bunu uçurup taşıyımız ve yana birden 5 gece tıklı tekrarlanadı adı ve a'nı ince masif a'nı a masifini ince elementine i ornatıl yaptı ve yana ekranı çıkıl yaptı ve yana uzlaştırıl yaptı ve a masifini elementini yığın istip yana çıkıl yaptı. İki ölçemli dinamik masivde setlengiz a 3-3 3-3 ya ege boyun ölçemli masiv taşıya kılını yaptı ve bunların 0'dan 2 yani 0'dan başlarına yaptı kıymet verişi bunlarla i köpeyken c edip kıymet verildi ve bunlarla ekranına çıkardık bu oldu dasturun bitti işe çok görsatı ölçümüz mümkün. Static massif uyguluşu elementler, elementler yalnız 55 göl cemli de 63 bu hakeza plan yalnız 49 dinamik massifde uyguluşu elementler yalnız 15 göl cemli dinamik massifde 0000 120 24 yani bana bu kıymetleri ki bana şu kıymetler ornatıldı. Ben de siz bilen bu yerde string toifası bilen işleşini görüp atamız. Find yani satırın içinden bir oransanı izleş. Str ve str 2 nomli satır toifasındaki uzeruvçi ilan kıl yaptı. Int integer'de str'ge 0 verili yaptı. Satırını yaratıp atamız. Buradan 10 geçe buygen. Buradan 10 geçe ciklini tekrarlayımız. Ve satır birge object sözünü 10 Mart'a koş koyamız. Ve str 2 deyin uzlaştırsın string copy yani satır birinin neticesini str 2'ye uzlaştıramız yani copy kılamız nuskalimiz str 1 uzlaştırsın str 2 plus pascal yani pascal sözünü 2'ye uzlaştırken kalatı str 1'ye uzlaştıramız vaha gözü vaha gözü bana böyle substring kılıp 10'dan 30 geçe bu gene kıymetlerini ve ekranına çıkaramız izleş show pascal at deyip str 1 index of pascal yani pascal sözü qaysı indeksde turganligini ko'rsatib o'tishimiz mümkün. Index of bilan va bu indeksni toString orqali show qilib ekranga chiqarib yuboramiz. Holatlarni sanash yani nima deydi o'sha satrlarning ichidan o harfini izleyimiz. Eğer o harfi mavcud bo'ladigan bo'lsa bitta topiladi ve bu increment orqali bittaga oshiriladi. Bu jarayon repeat untillar orqali i qachonki 0'dan kichkina bo'lguncha takrorlanadi ve o harfi necha marta topilgan haqida xabar beradi. Replace da bu ham xuddi boyagidek, boyagi narsalar, lekin bu yerda bitta o'rni almashtirish imkoniyati mavjud. Indeksda index of pascal substring orqali ham qilinyapti bu ish mana bu yerda va show str 1 deb ekranga chiqilyapti. Multi replace da rf replace all ya'ni barcha o harflarini katta o harflarini kichkinaga o'zgartirib chiqilyapti va str 1 orqali yana show orqali ekranga natijalar chiqarilyapti. Kompilyatsiya qilamiz. Find object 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 10 marta pascal at 70 70'de o harfi 14 marta topildi. 14 marta topilgan. Replace da object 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 vaha keza vaha keza ve mana bu o harflarini barchasini kichkina o'ga ham o'zgartirib yana ekranga chiqarib chiqdik. Tushunarlimi? İkincisini ochib yuboramiz. Unit 11. Mana
satır metadatalarını alış, satır malumatları. Hoş, bu yerde. Global ravishda işte, mana bu o'zgartirishlar e'lon qilindi. Va bunga f deyildi. String ta create 0 2, ya'ni mana bu string bir o'zgartirishiga f ni berdik va unga 2 ta 10 ham qo'shib qo'ydik. Ya'ni bizda string bir teng foo. Foo degan so'zga ega bo'ldi. Bu yerda satrni o'zini chiqarib o'tishimiz mumkin, ya'ni foo degan so'z chiqadi va show size of the size of server to string, ya'ni satrimizni size'ini, length'ini, uzunligini, string elementlar size'ini, string reference count'larini, string code page'ini haqida ma'lumot chiqarishimiz mumkin. Va bu yerda default unicode code page, uni unicode daligini tekshirib chiqishimiz mumkin. Baytlardagi elementlarni uzunliklari, byte lengths va hokazo. String status nomli funksiya yaratdik bu yerda. Mana o'zi bu yerda keltirib o'tirgan. Bu uni adresi, lengths, reference vollarini barchasini o'z ichida oladi va bizga result orqali bitta string tafasidan natija qaytaradi. Satr ma'lumotlari deganimizda mana bu yerda show my string status orqali natijalarimiz ekrangan mana bu yerdan mana funksiya asosida ma'lumotlar chiqariladi. String 1ni ikkinchi elementini simvolini a ga o'zgartirdik, ikkinchi simvolni o'zgartirish deb xabar chiqardik va yana ma'lumotlarni chiqarib o'tdik. Form create, ya'ni formamiz yaratilgandagi hodisa mavjud. Bu narsada my stringga hello degan so'zni o'zlashtiramiz. Va master 2 ga master 1 nikini o'zlashtirib qo'yamiz. Juda sodda. Kompiletsiya qilamiz. Satr metadatalarini olish foo, size of 4, length 3 ekan, 3 ta belgi bo'lgani uchun va hokazo va hokazo. Satr ma'lumotlari deganimizda mana uni adresi, uzunligi, reference count, hello, ikki simvolni o'zgartirdik va uni adresi o'zgardi. Va bu yerda reference count ham bittaga o'zgargan. Tushunarli. Endi sizga pointerlar, ko'rsatkichlar bilan ishlashni ham o'rgatib tushuntirib o'tmoqchiman. Ko'rsatkichlar. Bizda mana o'zimiz tip pointer to int deb integer tafasida bitta toifa e'lon qilib qo'ydik. Bu integer, ya'ni integer tafasidagi pointer, ko'rsatkich bu. Ko'rsatkich x integer, x bu oddiy o'zgaruvchi, bunga 10 qiymatini berdik. P ko'rsatkichiga x ni adresini oldik. Adreslarni olish uchun kuchukcha belgisidan foydalanadi. Qiymatni o'zgartirish, ya'ni ko'rsatkichni ustida amallar bajarish uchun quyidagi belgilar asosida qiymatlar kiritiladi va show deb bu yerda ma'lumotlar chiqarilyapti. X ni qiymati, pointer ko'rsatkichning qiymati, integer p to hex string, ya'ni 8likda bu pointerimizni adresini olib beradi. Dinamik ravishda xotira ajratish juda qiziqarli narsa. Bu ham p bu pointer integer tafasidagi ko'rsatkich initializatsiya qilinyapti. New p deb bu pointer xotiraga aynan shu integer tafasidagi ma'lumotni ko'rsatkich uchun xotiradan joy ajratilyapti. Ko'rsatkich ustida amal bajarish mana va uni ekranga chiqarish. Endi xotirani bo'shatib qo'yishimiz uchun dispose orqali foyda dispose funksiyasidan foydalanib qilishimiz mumkin. Bu yerda pointerni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda foydalanishda bu yerda ham pointer p ustida bunga nil dedik. Bu yerda ham mana bu kodni kommentga olib qo'yganman. Agar assign qilingan bo'lsa, show qilinadi. Bu yerda ko'rsatkichda 0 qiymatini berdik va uni toString deb ekranga chiqarib ko'rdik. Keling, debug holatida kompilyatsiya qilib ko'ramiz.
Ama bizde quyidagicha xatoliklar sodir bo'ldi. Incompatible integer and pointer. Ya'ni bu yerda bir-biriga mos kelmadi. Bu integer va pointer boshqa-boshqa bo'ldi. Shuning uchun quyidagicha qilishimiz kerak edi bu yerda. Mana bu yerda nilni o'rniga 0 qilishimiz kerak bo'ladi. Debug bo'ladi da. Qilamiz va bizda message berildi. Shu messageni ko'ra olmay qoldik shekilli. Ko'rsatkich desak, x ga 20, pointerni 20 bu yerda va uni adresi ko'rsatilyapti. Dynamic ravishda foydalanish ham to'ppa-to'g'ri ishlayapti, lekin foydalanishdan bo'lsa, ularda access violation xatoligi sodir bo'ldi. Bu xatolik sodir bo'laveradi, bo'laveradi, bo'laveradi. Break qilamiz. To'xtadik shuni. Bu xatoliklar sodir bo'lgan sababi messajda o'zi aytib o'tildi. Variable p might not having initialization. Ya'ni initializatsiya qilinmadi. Xotiradan joy ajratilmadi va biz unga to'g'ridan-to'g'ri qiymat beryapmiz. Shuning uchun xatolik sodir bo'ldi. Bunga xotiradan joy ajratish uchun new p deb turib, keyin qiymat berishimiz kerak bo'ladi va oxirida dispose orqali bu pointerni xotiradan bo'shatishimiz kerak bo'lardi. Yana bitta tekshirib ko'ramiz. Mana foydalanish desak 0 degan qiymat ekranga chiqadi. Endi dasturimiz to'ppa-to'g'ri ishlayapti. Demak, bugungi videoda sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim, ma'lumotlarim shu edi. Albatta, siz bu kodlarni delfi.uz veb-saytidan yuklab olib o'rganasiz degan umiddaman. Agar delfi dasturlash tili bo'yicha savollaringiz bo'lsa, yordam.uz saytiga ham berishingiz mumkin bo'ladi. Qo'ldan kelgancha yordam beraman albatta. Keyingi video darsimizda Delphi'da OOP yani obyektga yo'naltirilgan dasturlash asoslarini o'rganishni boshlaymiz va keyinchalik Delphi'da vizual dasturlar tuzish jarayoniga o'tamiz. Demak, bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Xayr, salomat bo'ling.